25 fevral kuni soat 21:46 da 2010 yilda tug'ilgan xususiy maktabning 10 sinf o'quvchisi BMW M4 rusumli avtomashinani haydovchilik guvohnomasiz boshqarib harakatlanib kelayotgan vaqtida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektorini urib yuborgan. Hodisa oqibatida yo'l patrul xizmati inspektori turli tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda holat Sog'liqni saqlash vaziri tomonidan nazoratga olingan. Ayrim shaxslar oxirgi vaqtlarda avtotransport vositalarini belgilangan tezlikdan keskin oshirgan holda boshqarishi, shuningdek, o'zaro noqonuniy poygalar uyushtirishi holatlari kuzatilmoqda. Bu shunchaki tartibbuzarlik emas, bu inson hayotiga qarshi bee'tiborlik, bu jamoat xavfsizligiga ochiqdan ochiq tahdid. Haydovchilik guvohnomasisiz transport vositasini boshqarish nafaqat qonunbuzarlik, balki inson hayoti va salomatligiga jiddiy xavf tug'diruvchi harakatdir. Aynan ushbu voyaga yetmagan shaxsning maktabda dars qoldirganligi uchun ota onasi 2025 yilning 12 sentyabr kuni, shuningdek, o'z boshimchalik bilan avtomobil boshqarib, qo'pol ravishda yo'l harakati qoidalarini buzganligi sabab joriy yilning 8 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47 moddasi bilan javobgarlikka tortilgan va profilaktik suhbat o'tkazilgan edi. Ammo shunga qaramay, afsuski, ular to'g'ri xulosa chiqarmaganligi, mas'uliyatsizlik va o'z ota onalik vazifasiga loqaydligi oqibatida qo'shtirnoq ostidagi erkatoylari qoidabuzarlik sodir etishda davom etgan. Ushbu transport vositasi 2002 yilda tug'ilgan Atadianova Leyla Bekzotovnaga tegishli bo'lib, bu shaxs tomonidan 2024 yildan shu kunga qadar 18 marotaba transport vositasini boshqarish huquqi bo'lmagan shaxsga haydash uchun berganligi, shuningdek, qo'shimcha ravishda 37 marotaba boshqa turdagi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzganligi aniqlandi. Transport egasining mas'uliyatsizligi va qonunchilikka bepisandligi, voyaga yetmagan shaxs avtomashinani boshqarib ketishi va og'ir yo'l transport hodisasining sodir etilishiga olib kelgan. Shu o'tgan safar o'zi hamma xodimlar ogohlantiruvdi, moshina haydayman deb va'da berdim. Yana sho'xlik qilib haydab qo'ydi moshinani. Hamma ish ham noto'g'ri qilgan ishimdan pushaymonman. Urgan odam, urgan xodimni men bor zo'r kechirim so'rayman xodimni o'zidan, uydagilaridan, oilasidan. Biz ham ming pushaymonmiz, o'zidan ham uzr so'raymiz, oilasidan ham uzr so'raymiz, ikkalamiz ham noto'g'ri bu narsa. O'sha kuni endi o'g'lim, o'rtog'im mashinani olib ketgan ekan. Man uni bilmaganman, lekin shu o'g'lim shu xodimga juda katta bir zarar yetkazgan ekan. Man uni o'zidan, oilasidan, ota onasidan uzr so'rayman, xalqimdan ham uzr so'rayman. Man aybdorman o'g'lim uchun. Sentyabr oyida o'g'lim Doniyorga maktabga bormagani sababli chora ko'rgandi. Undan keyin yanvar oyida ikkinchi marta ham chora ko'rgan payti ham qattiq ogohlantirish bergandi, profilaktik suhbat o'tkazdi men bilan. Shundan xulosa chiqarmabmiz. Mana bugun o'g'limga yaxshi qaramaganligim, e'tibor bermaganligim, mana bugun tergovni kursisida o'tiribmiz. Mani loqaydligim oqibatida o'g'lim qotil bo'lib qolishi mumkin edi. Barcha ota onalarga aytaman, mana mendan xulosa qilsalaring bo'ladi, qonun hamma uchun muqarrar ekan. Mana men misolman, bularni tarbiyasiga bee'tiborlik bo'lmasligimiz kerak ekan. Yo'l harakati qoidalariga rioya etmaslik og'ir oqibatlarga olib keldi. Hech qanday poyga, haydovchilik mahorati yoki shaxsiy qiziqish inson hayotidan ustun emas. Mazkur holat yuzasidan hozirgi vaqtda Mirobod tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan va o'zining maqtanchoqligi bilan internetda shov shuv uyg'onishiga sababchi bo'lgan 2003 yilda tug'ilgan Jumayev Asadbek Anvar o'g'li Uzbelas Performance nomli tuning kompaniyasining ishchisi bo'lib, yuz bergan ushbu holatga aloqasi yo'qligini bayon etdi. U faqat transport vositalarini tuning qilish va xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanib kelgani ma'lum bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlardagi rezonans esa ushbu bolaning maqtanchoqligi va ijtimoiy tarmoqlarda piar qilmoqchi bo'lganligi oqibatida tayyorlangan saviyasiz kontenti sabab yuzaga kelgan. Kimdir 15 sutka kirib keta oladi bu narsani orqasidan, но biza kichkina shtraf bilan отделаться qildik в размере 10 минимал. Instagram va boshqa internet publikatsiyalar chiqdiki, что biza yoshlarni mana shunaqa narsalarga targ'ib qilayotgan ekanmiz. Avvalambor noto'g'ri ish qilganmiz. Intervyu qo'ygan odamni montajini tekshiribgina qo'yishimiz kerak edi avvalambor, но shu narsa o'tib ketib qoldi. X5. Va X7 BMW rusumli avtomobillariga vaziyatiga qaytadigan bo'lsak, o'sha momentda man videosini qo'yganman, что mana shu mashinalar bizani tuning atelyemizdan chiqib, shaharda bo'ysunmaslik va aytsak bo'ladi, издевательство qilgandan keyin man o'sha narsani targ'ib qilgan holda o'zimni социальный сеть larimga joylaganman videoni va manga законный 60 ta минималка yozib berishgan, 201 prim birinchi modda bo'yicha. Intervyuda aytib ketganmanki, что bizga bor yo'g'i 10 ta минималка qilib berishgan, u bor yo'g'i maqtanchoqlik va piar orqasidan kelib chiqib aytilgan. Intervyudan olingan so'zlarni evaziga kontekstdan yulinib olingani uchun bu narsa katta bir targ'ibga o'xshash narsaga aylanib chiqdi oxirida. Biza bu narsani umuman targ'ib uchun qilmagandik. O'sha narsaga yengil qaraganimiz uchun hozir biza mana shu narsani aziyatini chekyapmiz. Har qanday noto'g'ri xabar tarqatgani uchun o'zini jazosi bor ekan. O'sha ГАИ xodimini o'rnida bizani otalarimiz bo'lishi mumkin edi. Hammadan uzr so'raymiz. Bu bolaning oddiy piari jamoatchilikni junbushga keltirib, xuddiki jamiyatimizda qonunbuzarlikni targ'ib qilish mumkinligi haqida fikr uyg'otgan. Bu unday emas. Jamiyat xavfsizligiga tahdid soluvchi har qanday axborotni tarqatganlik uchun jazo muqarrar. Hurmatli ota onalar, farzandlaringizni bo'sh vaqtini, ularning kimlar bilan muloqotda ekanini va nimalar bilan shug'ullanayotganini doimiy nazorat qiling. Voyaga yetmagan bolalarga transport vositalarini ishonib topshirish orqali ularning va boshqalarning hayotini xavf ostiga qo'ymang. Farzand tarbiyasi avvalo bu jamiyat xavfsizligining asosidir. Ularning har bir qadamida mas'uliyat va nazorat bo'lishi shart.